Mamlakatimizda ipakchilik tarmog'ining shakllanishi qadim tarixga borib taqaladi. Manbalarda ipak qurti yetishtirish va ipakni yig'irish amaliyoti bundan 4000 yil oldin rivoj topganligiga doir ma'lumotlar mavjud. Buguncha O'zbekiston pilla yetishtirish va ipak tolasi ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda 3-o'rinda turishi e'tirof etiladi. Navbatdagi lavhamiz soha rivojining bugungi bosqichi va istiqbollari haqida. O'zbekistonda pillachilik uzoq yillar davomida agrar sohaning asosiy tarmoqlaridan biri bo'lgan. Ayniqsa sohada so'nggi 4 yildagi o'zgarishlar klaster tizimining izchil tatbiq etilayotgani tufayli xomashyo yetishtirish, qayta ishlash va tayyor mahsulot ishlab chiqarish hajmi yanada oshdi. Prezidentimizning O'zbek ipak sanoat uyushmasi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori sohadagi islohotlarni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqdi. Tarmoqni ilg'or texnologiyalar asosida tubdan isloh qilish orqali nafaqat O'zbek ipagining dunyo bozori dagi o'rnini mustahkamlash, balki pilla yetishtirish va xomashyoni qayta ishlashga ixtisoslashgan yangi korxonalar tashkil etish orqali aholini ish bilan ta'minlash imkoniyatlarini kengaytirishga ham alohida e'tibor qaratildi. 2017 yil O'zbek ipak sanoati uyushmasi tashkil topgan bo'lsa, o'sha tashkil topgan yilgacha bo'lgan davr mobaynida yurtimizda bor yo'g'i 10 ming 12 ming tonna pilla yetishtirilardi. Eng asosiysi bu pillaning katta qismi xorijga shunchaki sotib yuborilardi yoki bo'lmasa 20%ga bo'lgan qismi qayta ishlanardi. O'zbek ipak sanoat uyushmasi tashkil topgach, pillani qayta ishlashga bo'lgan e'tibor oshdi. Avvalo o'sha oziqqa bazasini mustahkamlash, shuningdek to pillani sifatli yetishtirish va qayta ishlash fabrikalariga yetkazib berish jarayonigacha bo'lgan davrda amalga oshiriladigan ishlarda sifat ko'zga ko'rindi. Shuningdek 100% pilla o'zimizda mamlakatimizdagi pillani qayta ishlash klasterlari tomonidan qayta ishlana boshlandi. Biz avval hattoki ipak qurti urug'ini yetishtirishgacha o'sha ipak qurti urug'ini xorij mamlakatlaridan olib kelgan bo'lsak, bugungi kunda ipak qurti urug'i ham o'zimizda yetishtirilyapti. Pilla to'liq o'zimizda qayta ishlanyapti. Avvalo tarmoqda oziqqa bazasining mustahkamlangani hisobiga pilla yetishtirish hajmi 2017 yilga nisbatan 180%ga o'sganini qayd etish joiz. Misol uchun 2017 yilda 43,5 ming gektar tutzor mavjud edi. 2020 yilda bu ko'rsatkich 50,3 ming gektardan oshdi. 2021 yilda jami tutzorlar 56 ming gektarga yetkazilishi kutilmoqda. Yana bir ma'lumot, pilla yetishtirish hajmi 2017 yilda 12,4 ming tonnani tashkil qilgan bo'lsa, 2020 yilda bu ko'rsatkich 21,4 ming tonnaga yetkazildi. Qayd etish joiz, pilla ilgari faqat bir mavsumda yetishtirilgan bo'lsa, hozir 4 mavsumda xomashyo yetishtirish yo'lga qo'yildi. Tutzorlar maydoni kengaytirilishi natijasida pilla yetishtirish hajmi ham sezilarli darajada oshdi. Eng muhimi, pillani qayta ishlash korxonalarining yil davomida to'liq quvvat bilan faoliyat yuritishiga erishilmoqda. Qisqa muddatda biz shunday katta natijaga erishdikki, oldin yillab turib pilla ololmayotgan bo'lsak, endi o'zimiz pillani egasi bo'lib qoldik. Ana klaster bo'lib, o'zimiz urug'ni tarqatib, o'zimiz yetishtirib, o'zimiz pillani olib, ipakni chiqarib, matoni to'qib bemalol dunyoni hamma joyiga sotish imkoniyatiga erishdik. 15 yil, 20 yil oldin ham ipak chiqarganman. To'g'risini aytish kerak, bunaqa sharoit bo'lmagan. Mana endi hozirga kelib, prezidentimizni ko'rayotgan chora-tadbirlardan kelib chiqib, mana alohida hunarmandchilikka, ipakchilikka, qora ko'lchilikka, mana hammasiga alohida qaror farmonlarni chiqarib, imkoniyatni yaratib beryaptilar. Maqsad aholini ish bilan ta'minlash, xotin-qizlarni kam ta'minlanganlarga hunar o'rgatib, ularni ham tadbirkor qilib, kelgusida katta-katta fabrikalar, korxonalarni ochib, aholini ko'proq sonini ipakchilik yo'nalishida ish bilan ta'minlash. Qayta ishlash korxonalarini pilla xomashyosi bilan mutanosib ravishda ta'minlash natijasida ularning mavjud ishlab chiqarish quvvatlaridan foydalanish darajasi 2017 yilda 54%ga chiqarildi. Qiyosiy tahlil uchun aytish kerakki, 2016 yilda bu ko'rsatkich 17,9%ni tashkil etgan, 2018 yilda 84%, 2020 yilda esa 94%ga yetkazildi. Pillachilikda eksport geografiyasi ham yildan yilga kengaymoqda. So'nggi yillardagi o'zgarishlarga e'tibor qaratamiz. 2016 yilda 4 ta davlatga eksport yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda esa 23 ta davlatga eksport qilinyapti. Sohani rivojlantirishda shubhasiz xalqaro sherikchilik aloqalarini mustahkamlash, xorijiy investitsiyalarni jalb qilishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. O'tgan davr mobaynida sohaga jami 175,4 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritilishi natijasida 40 ta pillani qayta ishlash korxonasi modernizatsiya qilingan. 2019-2020 yillarda 14 ta yangi pillani qayta ishlash korxonasi
korxonasi, 4 ipak qurti urug'i yetishtirish, 1 tut bargidan choy ishlab chiqarish korxonasi tashkil qilingan. Tarmoqda yangi loyihalarni amalga oshirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. O'zbek ipak sanoat uyushmasi tashkil etilganligining 4 yilligi munosabati bilan Marg'ilonda tashkil qilingan tadbirda ham ayni jihatlar e'tirof etildi. Tadbir uchun bejiz bu manzil tanlanmagan. Azaldan Marg'ilon ipak matolar vatani hisoblanadi. Bugun tarmoqdagi o'zgarishlar sabab ayni yo'nalishdagi ishlar ham yangi bosqichga ko'tarildi. Tadbirda yutuqlar bilan birga mavjud kamchiliklar ham sarhisob qilindi. Istiqboldagi rejalar muhokama qilindi. Aytilganidek, jadal rivojlanayotgan tarmoqda rejalashtirilgan loyihalar juda ko'p. Yagona maqsad O'zbekistonda pillachilik va ipakchilik tarmog'ini rivojlantirish, jahon bozorida ipak mahsulotlarimizga bo'lgan talabni oshirish hamda milliy matolarimizning dunyo miqyosidagi o'rni va nufuzini yanada yuksaltirishga qaratilgan.